Assalomu do'stlar, bizda biokimyo laboratoriya savollari tahlili. 4-savol glyukoza oksidaziya usuli asosida glyukozani aniqlash. Bu metodning asosiy ahamiyati shundaki do'stlar, bu qon zartobidagi glyukoza miqdorini aniqlashning eng aniq, ya'ni spesifik va zamonaviy laboratoriya usullaridan biri hisoblanadi. Metod fermentativ reaksiyalarga asoslangan bo'lib, faqat glyukozani taniydi va boshqa qandlarga ta'sir qilmaydi. Bu aniqlik darajamizni oshirib beradi. Metodning biokimyoviy asosiga to'xtaladigan bo'lsak, jarayon ketma-ket keladigan ikkita fermentativ reaksiyaga asoslanadi. Bu birinchi bosqichda glyukozaning oksidlanishi, ya'ni maxsus glyukoza oksidaziya fermenti ta'sirida qondagi bD-glyukoza kislorod ishtirokida oksidlanib, kislota va vodorod peroksidini hosil qiladi. Ya'ni glyukozaga kislorod qo'shilganda va glyukoza oksidaziya fermenti ta'sirida glyukogon kislota va vodorod peroksidini hosil qiladi reaksiyada. Ikkinchi bosqich bo'lsa, rangli birikma hosil bo'lish bosqichi ham deyiladi. Bunda hosil bo'lgan vodorod peroksid zaharli bo'lib, unga peroksidaziya fermenti ta'sir ettiriladi va peroksidaziya fermenti reaktiv tarkibdagi xromogen modda, ya'ni misol uchun 4 amino antipirin va fenol aralashmasini hosil qilishi mumkin va vodorod peroksid hisobiga oksidlaydi va natijada pushti qizil rangli xinonimin kompleksi hosil bo'ladi. Ya'ni 2 molekula vodorod peroksidiga xromogen peroksidaza, ya'ni bo'yalgan birikma qo'shilishi natijasi va 4 mol suv hosil bo'ladi. Endi amalga o'tkazilish tarkibi, ya'ni laboratoriyada ahamiyati. Birinchi ishimiz probirkaga qon zartobi va tarkibidagi yuqori bo'lgan fermentlar hamda xromogen bo'lgan maxsus reaktiv qo'shiladi. Ikkinchi ishimiz bu aralashma 37 gradus haroratda 10-15 daqiqa davomida inkubatsiya qilinadi, ya'ni termostatda saqlanadi. Bu vaqt ichida suyuqlik pushti qizil rangga kiradi va uchinchi bosqichimiz fotometriya hisoblanib, bu hosil bo'lgan rangining intensivligi, ya'ni glyukoza miqdoriga to'g'ri proporsional bo'lishi lozim va suyuqlik fotoelektrokolorimetr, ya'ni FEC yoki spektrofotometr apparatiga qo'yilib, optik zichligi 500-540 nanometr to'lqin uzunlikda o'lchanadi. Va oxirgi to'rtinchi qiladigan ishimiz bu olingan natijalarni standart glyukoza eritmasining optik zichligi bilan solishtirib, qondagi glyukoza miqdorini millimol taqsim litr hisobida keltirib chiqariladi. Endi eslatma qiladigan bo'lsam, qon zartobida glyukoza miqdori kapillyar qonga nisbatan biroz yuqoriroq bo'ladi. Zartob yoki venöz qon plazmasi uchun me'yor 3.9 dan 6.1 millimol taqsim litr hisoblanar ekan. 4-savolning tahlili shu do'stlar.